Assalomu alaykum qadrli yurtdoshlar. Uy sharoitida biznes qilishlarni ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, eng yaxshi seriyasi, rashonasi topiladigan eng kam xarajatli biznes g'ish, xom g'ish bilan shug'ullanish mana. Hozir stanovda klientimizga olib kelganimizda 3 soatda hozir qo'ygan g'ishi mana. 3 soatda qo'ygan g'ishini ko'rsatamiz, hisoblab ko'rdik. 120 ta g'ish qo'ygan mana shu yerga. 3 soatda hisobladik. 11:30 ga ish boshlandi. 11:30 dan hozir soat 3 bo'ldi. 1 soat obid qilindi. Xullas 3 soat vaqt ketdi mana shu yerga g'ish qo'yguncha. Ha, g'ishlar 6 ta stanokka chiqibdi. Ha, 6 ta stanok. Lo'g'ish bir arva og'tariladi. Bu ichlari necha yukidan bo'lgan? 2 3 marta mana 4 martada bitta mana shunaqa yuvib olishga to'g'ri kelyapti mana shu sababi salgina o'zgina mana alashgan o'ylar. Keyin loy o'qiyincha sal qurib qoladi. Shu uchun namlanadi. Bitta namlansa loy silliq-silliq chiqib yuradi. Mana shu. Biz silliq chiqib yuradi. Mana shunday qilib loy namlangandan keyin aravadagi loy og'dariladi ichiga. Keyin qo'yib boshlanadi. Mana bu yerga qo'yilgan. Endi bu joy kichkinalik uchun mana shunday yo'q bu yo'q qilib buni 3 kilo 3 taligi bor, 4 taligi bor, keyin 6 taligi bor esa beriladi zakazlarga. U bemalol kech salqinda ishlasa bo'ladi, ertalab ishlasa bo'ladi. Aynan issiqda emas. Ertalab kech salqinda ishlab biznes qilsa bo'ladi. Bir arva og'darildi, o'ziga yarasha olib kelindi. Hozir buni ichiga yaratiladi. Qo'l bilan yaratiladi. Tez jarayon tezlashadi. Stanokda ko'tarilib olinadi. Kimga ana shunaqa stanoklar kerak bo'lsa, bemalol uyalmasdan murojaat qilasizlar. Endi hamma viloyatga har xil bo'ladi razmerlari. Biz razmerlarga qarab zakazni qilib yasab beraveramiz. Mana shu hozir qo'yilgan g'ish 30-ga 40 g'ish ataladi. Xo'p, biz tomonda mana shunaqa g'ishlar qo'yiladi. Endi Samarqandda boshqacha razmer, Sirdaryoda boshqacha razmer, Surxondaryoda boshqacha razmerlar, Namanganda boshqacha razmerda bo'ladi. Ularni zakaz qilasizlar, taxlab beramiz. Zakazlar 20% zaklat orqali qabul qilinadi. Plastik kartaga 20% o'tkazib berishiladi. Zakazimizni xullas 1 hafta 10 kunda taqlab beramiz. Bu sharoitda mana shu biznes qilsa bo'ladi. Bemalol joy bo'lsa mana ne to'lka mana shu hovlidan tashqari ko'chaga qo'ysa bo'ladi. Xullas turpoq sotib olinadi, turpoqdan. Buni bitta g'ishdan qancha daromad qilsa bo'ladi deganlar uchun do'stlar. Mana shu g'ishda допустим 1.5 ming so'm sotilsa, xo'p, 3 so'mlik turpoq, 3 so'm 4 so'm turpoq uchun ketadi. Kamazga o'kultirsangiz. Qolgani sof foyda. Qolgani sof foyda. Agar buni tadbirkorchilik ham qilsa bo'ladi. Bemalol o'sha quyuvchi bolalardan topib, quydirib, shtushniga donasiga pul berib, foydasini chiqarib olsa bo'ladi. Bemalol. Mana shunda biznes qilmoqchi bo'lganlar kam xarajat bilan qishloq sharoitida nima qilish bilmaydiganlar, Rossiyaga borish xohlamaganlar uchun bemalol Rossiyadan pulni topsa bo'ladi mana shu biznes bilan sezonda. Sezon ham hozir boshlandi. Sentyabr, oktyabr oyigacha nasib bo'lsa sezon ketadi. Hozir mana loyimiz tarqalyapti. 6 ta g'ishga tarqatib qilindi. Endi ustiga bittagina suv ozgina quyiladi, usti tekislanadi. Tekstda olingandan keyin ko'tarib olinadi keyin stanovda. Taq bo'ldi. G'ish tayyor, endi ko'tarib olinadi. Sizga 6 ta g'ish chiqdi. Bitta qo'yganda 6 ta chiqadi ana shunda. Oradagi zazorlar ham havo aylanish uchun ham skoznoylari hammasi hisobga olingan. Kerak bo'lsa zakaz qilasizlar, qadrli do'stlar. Sog' bo'lasizlar, omon bo'lasizlar. Shu o'rinda videolarimiz yoqqan bo'lsa bittadan like deb bosib, podpiska tashlab qo'yishni unutmaysizlar. Bizlarni arzimas mehnatimizni qadrlash uchun
arzimizga layklarni bosib qo'yib iltimos qilib so'raymiz. Nasib bo'lsa 100 mingta layk yig'sak, mana shu videomiz bundan zo'r aparatni yasab ko'rsatamiz.